Mana, qizlar, ko'ringlar, Aylen brendimizni супер эластичный kolgotkilari keldi. Bu kofe rangi, bu oyoq rangi и mana bu qora rangi. Mana shu joydan rangini bilib olasizlar. Hozir men sizlarga mana ochilganini ko'rsatib beraman. Qaranglar, qanaqa sifati zo'rligini. Judayam эластичный, qizlar, mana ko'ringlar. 45 kilodan mana 150 kilogacha tushadi. Qaranglar. Ancha munchaga yirtilmaydigan, o'zimiz заказной tepasida turib qildirib keldik. Qaranglar. Mana shunaqa. Mana qaranglar, shunaqa zo'r cho'ziladi. И mana tirnog'inglarda har qancha mana shunaqa qilsanglar ham yirtilmaydigan, judayam bir boshqachasini olib kelib qo'ydik. Bu O'zbekistonda faqat bizda bor. Buni уже kontraktini tuzib keldik. Bu oyoq rangi и mana kapuchino rangi ham juda go'zal. Qaranglar. Judayam chiroyli kelgan. Hech qaysi kolgotkini bunaqa joyi bunaqa zo'r emas, qizlar. И mana bu qora rangi. Qora rangi ham juda go'zal. И mana sizlarga men hozir mana bu joyini ham ko'rsatib qo'yaman. Qaranglar. Qanaqa zo'r. Buni qaranglar, qanaqa cho'ziladi. Osonlikcha mana shunaqa эластичный и judayam go'zal. Qaranglar узор larini. Bemalol katta-katta размер lar ham kiysa bo'laveradi. Hech narsa bo'lmaydi mana. Вообще asal kelgan.